assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari va prosali o'quv markazining o'quvchilari sizlar bilan birgalikda nasiba sevgining ingliz english, english Reading kitobi asosida olib borilajak darslarimizni o'rganishni davom ettiramiz bu galgi mavzuimiz Attitudes towards atit ya'ni pulga bo'lgan munosabat avvalo darsni

Misers seem almost obsessed with the idea of saving, so they accumulate money in banks if their income is large, or in the house, stuffed in mattresses or under the living room rug, if they are low income people. They deprive themselves of many things and spend money just on the most essential things. Spenders are people who have a tendency to spend too much on too many unnecessary things. They are often too generous, making elaborate gifts to friends and family. Credit cards in some spenders' hands are often dangerous weapons. They become addicted to using them, only to regret it later when the bills come in and they are unable to pay. Economizers are practical people who spend wisely, usually making use of a budget. They can enjoy more and various material things and activities due to their careful utilization of funds. They spend in moderation and save in moderation for their future retirement or the education of their children. Of these three types of people, economizers are what most of us are having to be in our age. The acute problems of inflation, shortages, and low salaries are forcing us to become economizers. It is the only way to be if we are to survive in the future. Hopefully, the misers and big spenders will modify their extreme attitudes towards money in these circumstances and convert into economizers That's the oxygen of the endi biz ushbu mavzuga aloqador bo'lgan yangi so'zlarni va grammatik qoidalarni birgalikda de, o'rganamiz demak so'zni yodlashni boshladik Attitude munosabat towards ga maney pul Attitude towards maney pulga ge, bo'lgan munosabat Generally umuman olganda people odamlar be classified into g bölün moq 3 3 categories category according to g göre their attitudes towards money misers zıqnalar spenders e, uh, sarflovchilar and ve economizers tejamkorlar odatda insonlar pulga bo'lgan munosabatga ko'ra uch guruhga bo'linadi ziqnalar sarflovchilar va tejamkorlar obsessed with the idea of saving sim bo'lib ko'rinmoq almost deyarli obsess vis ga egalik qilmoq degani obsevi Idea g'oya, saving jamg'arish Ziqnalar qarib jamg'arish g'oyasiga ega bo'lgandek ko'rinishadi so shuning uchun they ular accumulate yig'moq money pul and banks bankda if agar ther ularning income daromad is large large katta agar ularning daromadi katta bo'lsa ular pullarini bankda yig'ishadi or in the house yoki uyda staffed in mattresses under the living room rug if they allow income people staff in staff in degan birikma bu ga qo'ymoq ga taxlab qo'ymoq degani ya'ni, yani masalan gilam tagiga berkitib qo'ymoq matrasni ichiga solib qo'ymoq ma'nosida keladi asosan matras matras shunchaki o'zbek tilida matras degan so'z bor qanday desa bo'ladi yopinchiq ko'rpa to'shakni qoplag'ich narsa matras deyilsa kerak o'zbekchada ham xuddi shuni matrasni <laughs> o'zi ishlatiladi and ostida living room mehmonxona rake gilam love income degani kam daromadli boyagi yuqorida ko'rganmiz <laughs> te aksi o'laroq kelmoqda love income kam daromadli degani agar <laughs> ular <laughs> kam daromadli inson bo'lishsa mehmonxona gilamini ostida yoki matrasga berkitgan holda pullarini yig'ishadi ya'ni kim haqida gap ketdi mer ziqnalar haqida gap ketdi they deprive themselves of many things and spend money just on the most essential theyma deprivega keyin offga e'tibor qaratamiz deprive के, के के of ikkalasi bitta birikma dan mahrum bo'lmoq degani qolgan so'zlar tanish keyingi so'zimiz bor birikma holatida spend on ga sarflamoq degani essential muhim singiz narsalar endi umumiy tarjimasiga keladigan bo'lsak they they deprive deprive them themselves of many things and spend money just on the most essential things ular o'zlarini ko'p narsalardan mahrum qilgan va shu bilan birga eng muhim narsalar uchungina pul sarflashadi bu yerda jastni ma'nosi o'zbek tilidagi gina degan qo'shimchaga to'g'ri kelmoqda agar ma'nosiga e'tibor bersangiz xuddi shu narsa keladi spenders are people who have a tendency to spend too much on too many unnecessary things. otmayi bu qolgan so'zlar tanish have a tendency to ga moyilligi bor bo'lmoq degani bu bitta birikma Have a tendency to spend sarflamoq too much on too many unnecessary things. Unnecessary keraksiz degani sarflovchilar ko'plab juda ko'p keraksiz narsalarga sarflashga moyil bo'lgan kishilardir endi shu yerda qoidaga e'tibor beradigan bo'lsak aslida mach hamda meni so'zlari ishlatilish jihatdan inkor va so'roq gaplarda kelishi kerak lekin darak gapda ham kelishi mumkin qachonki ulardan oldin tu so'zi kelsa qolgan holatda maj va darak gapda ishlatilmaydi qachonki ishlatilishi mumkin gap avvalida bo'lsa masalan misol oladigan bo'lsak many people come to the school. ko'p odam maktabga keldi agar gap o'rtasida bo'ladigan bo'lsa u odatda inkor hamda so'roq gaplarda ishlatiladi darak darakgapda gap o'rtasida kelishi mumkin qachonki to so'zi bo'lsa menimcha tushundingiz degan umiddaman keyingi gap they are often to d to generous making elaborate gifts to friends and family oftenlar tanish generous saxiy elaborate qimmatbaho degani yoki benuqson de komil darajada yoki mufassal bo'lib kelishi mumkin gift sovg'a qolgan so'zlar tanish ular odat ular tez tez o'ta sahiydirlar oila a'zolariga va do'stlariga qimmatbaho sovg'alar qilishadi yoki qimmatbaho sovg'alar tayyor hozirlashadi credit cards in some spenders' hands are often dangerous weapons credit cards plus kartichka. hand qol spender sarflovchi aners halflpon qurol ba'zi sarflovchilarning sarf qo'lidagi plastik kartalari tez tez havfli quroldirlar they become addicted to using them. to. bu bitta birikmaga ruju qo'ymoq degani odatda salbiy mazmunda keladi ular uni ishlatishga ruju qo'yishgan yoki ular uni ishlatishga ko'nikib qolishgan ya'ni nimani plastik kartalardagi pulni only to regret at later when the bills come in and they are unable to pay only faqat regret afsuslanmoq later keyinroq bill to'lov cheki yoki soliq to'lov cheki o'sha narsani xarid qilgandan keyingi bo'ladigan to'lov bill deyiladi come in ng kelsa aebl qodir bo'lmaslik pay to'lamoq qachonki ular to'lashga qurba yetishmasa va to'lov cheklari kelgandagina keyinroq bu narsadan afsus qilishadi tushundingiz degan umiddaman sarflolar boshqa narsalarga ko'proq sarflab yuborishadi o'sha to'lov cheklari kelgandagina afsus qilishadi degan mazmundagi gap economizers are practical people who spend wisely usually making use of a budget economizers tejamkorlar practical people ishbilarmon odamlar yoki ishi ko'zini nima desa bo'lardi ish ko'zini biladigan odamlar si o'ylab aqlni ishlatib make use of degan birikmamiz bor bu yerda make use of degani dan foydalanmoq Budget byudjetdan hop endi oladigan bo'lsak tejamkorlar odatda byudjetidan foyda aqlni ishlatgan holda sarflash to'xtang xato ketdi tejamkorlar byudjetini aqlni ishlatgan holda sarflaydigan ishbilarmon odamlardir endi shu yerda savol berishingiz mumkin meking nima uchun ing qo'shimchasini oldi va buning sababi nima deb so'rashingiz tabiiy shu o'rinda bir narsani inobatga olishingiz kerak Spend fe'li agar vaqt yoki pulga nisbatan sarflamoq ma'nosida kelsa undan keyin kelajak so'z albatta ING qo'shimchasini olib kelishi shart bo'ladi bu yerda spent pulni sarflamoq ma'nosida kelganligi sababli make ING olib kelmoqda davom etamiz they can enjoy more and various material things and activities due to their careful utilization of funds. enjoy rohatlanmoq more ko'proq various turli xil material material thing narsalar aktivity faoliyat due to sababli careful ehtiyotkor utilization ishlatish tasarruf etish funds o'z mablag'lari mablag' degani ular o'z mablag'larini ehtiyotkorana ishlatganligi sababli faoliyatlar va turli xil materialistik narsalar va vë, va boshqa ko'proq narsalardan rohat ola bilishadi they spent in moderation and seving moderation for the future retirement or the education of their children spend sarflamoq en moderation tejab o'rtacha miqdorda ya'ni save saqlamoq sarlamoq moderation o'rtacha for uchun their ularning future retirement kelajak nafaqasi the educat degani ta'lim their children farzandlari ular o'rtacha sarflashadi va bolalarining ta'limi yoki kelajak nafaqasi uchun o'rtacha pul tejashadi o'rtacha miqdorda pul tejashadi endi bu yerga e'tibor beramiz hop barcha so'zlar tanish type degan economizer tejamkor qolgani barcha so'z tanish endi tarjima jihatdan oladigan bo'lsak mana shu yergacha bo'lgani aslida economizers all these three types of people bo'ldi ya'ni kim uch tur insonlarning tejamkorlari deb tarjima qilinadi shu yergacha ar <laughs> ya'ni kim What most of us are having to be in our age. o'z yoshimizda bo'lishimiz kerak bo'lgan bizning ko'pchiligimiz bo'ldi mana what in our age endi umumiy tarjima beradigan bo'lsak ushbu gapga biz o'z yoshimizda bizning ko'pchiligimiz bo'lishimiz kerak bo'lgan inson uch <üç> toifa insonning tejamkorlaridir ya'ni bizning ko'pchiligimiz mana shu uch toifadan birini tanlashga kelganda tejamkor bo'lishimiz kerak mazmunidagi gap the acute problems of inflation shortages and low salaries are forcing us to economizers. ushbu gapda nima uchun bizning ko'pchiligimiz tejamkor bo'lishimiz to'g'risida sabab izohlanmoqda Acute qattiq pr acute problem qattiq muammo Inflation inflyatsiya davlatda pulning qadrsizlanishi shortage yetishmaslik kamchilik husurlar low salary kam oylik kam daromad force undamoq buni oxiri e bilan yoziladi force undamoq as bizni economizers xo'p kam daromad yetishmovchilik inflyatsiyaning qattiq muammolari yoki qattiq inflatsion muammolar bizni tejamkor bo'lishga undaydi the the only way to to be if we are to survive in the future. shu yerda qoida kelmoqda only so'ziga ke e'tibor bering agar only so'zidan so'ng biron bir so'z keladigan bo'lsa biz faqat deb tarjima qilib kelar edik lekin ushbu only so'zidan keyin nima so'rog'iga javob bo'luvchi biron bir so'z kelsa va undan oldin aniq artikl z ishlatilsa biz onlini yakka yagona deb ishlatamiz tarjimasiga keladigan bo'lsak surviy yashamoq r ar ga qaraymiz r tu b tu modalning hozirgi zamon shakli kerak deb tarjima qilinadi va modal fe'li kerak mazmunida asosan vaqti bor bo'lmish vaqti ayon bo'lgan gaplardagina ishlatiladi va zaruratni ifodalaydi agar biz kelajakda yashab qolishimiz kerak bo'lsa ya'ni yashab qolishimiz uchun bo'ladigan birgina yo'l shudir ya'ni birgina yo'l qaysi ekonomizer bo'lish tejamkor inson bo'lish yayashab qolish uchun birgina yo'l chunki bu yerda the only way tarzda kelmoqda yuqorida qoida tarzida qoida o'laroq aytib o'tdik endi so'nggi gapga keladigan bo'lsak hopfulli umid qilib aytsak degani modify modify o'zgartirmoq Extreme. attitudes money and the Circumstance holat into economizers vernga o'zgartirmoq degani biz umid qilib aytadigan bo'lsak ziqnalar va katta sarflvchilar ushbu holatlarda pulga bo'lgan jiddiy munosabatlarini o'zgartiradi va tejamkorlarga aylanadi shunday qilib bugungi videomiz yetti. Sizge video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписатьс tugmachasini bosib qo'yishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat agar sizga ushbu kitobdagi matnlarning audiosi kerak bo'ladigan bo'lsa telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin telegram raqamim to'qson to'qqiz kodi bilan to'rt yuz qirq sakkiz 44 qirq to'rt nol uch agar sizga video darslar manzur kelayotgan bo'lsa ingliz tilini o'rganayotgan do'stlaringizga ham ushbu video darslarni taklif qilishingizni so'rab qolgan bo'lar edik e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi darsda ko'rishguncha xayr